Men bu savolga boshqacha javob bermoqchiman. Chunki men karyerani tanlashda pul sizning diqqat markazingizda bo'lmasligi kerakligini ta'kidlamoqchiman. Aytmoqchimanki, meni adashtirmang, pul juda muhim deyishingiz mumkin, lekin bundan ham muhimi o'zingizning martabangizni belgilashda, o'zingiz va boshqalar uchun nimani qila olishingizni anglatadi. Kompyuter dasturiy ta'minotini o'rganishingizga millionlab sabablar bor. Ammo uni 4 ta oddiy narsaga ajratib qo'ying. Birinchidan, siz xohlagan narsani yaratishingiz mumkin. Kompyuter o'zida dasturlash g'oyalarini raqamlashtirish imkoniyatini beradi. Tasavvur qiling, siz o'ylashingiz mumkin bo'lgan har qanday g'oyani amalda amalga oshira olasiz. Ha, bularning barchasini o'zingiz yaratishingiz mumkin. Bir narsani tan olaylik. Agar siz ko'pchilikka o'xshasangiz, orzularingizni yaratish uchun kimnidir yollaysiz. Bu juda qimmatga tushishi mumkin. Boshqa tomondan aytaylik, yollagan odam sizning ilova haqidagi g'oyangizni aynan siz xohlagan tarzda amalga oshirishi mumkinmi? Sizningcha Facebook yaratuvchisi Mark Zuckerberg, agar u o'zi uchun biron bir ishni bajarishga kimnidir yollagan bo'lsa, xuddi shu Facebookni yaratgan bo'larmidi? Sizningcha, agar Twitter yaratish g'oyasini ilgari surgan odam, agar u kodlay olish imkoniga ega bo'lmasa, Twitter hanuzgacha mavjud bo'larmidi? Ikkalasining ham javobi ehtimol yo'q. Bu qanday qilib dasturlashni o'rganishingiz kerakligining yaxshi sabablaridan biri. Ikkinchidan, ommaviyligi. Bu dunyoda dasturiy ta'minot ishlab chiqish yoki kompyuter dasturlash kabi muammolarni hal qilish tezlashib ketmoqda. Masalan, agar siz biron bir kishining yurak urish tezligini kuzatadigan, ularning kaloriya miqdorini o'lchashga yoki sarf xarajatlarini kuzatishga imkon beradigan dastur yoki veb-sayt yaratsangiz, to'satdan 100 millionlab odamlar o'zlarining jismoniy yoki moliyaviy muammolarini hal qilishlari mumkin birgina tugmani bosish orqali. Siz har qanday muammoni hal qilish uchun kompyuterdan foydalanishingiz mumkin. Aytmoqchimanki, Uber haqida to'g'ri o'ylab ko'ring. Kimdir epik fikrga ega edi va ular uni haqiqatga aylantirishga kirishdilar. Ular o'zlarining kompyuter dasturlash ko'nikmalaridan foydalangan holda o'zlarining g'oyalarini mobil dasturga raqamlashtirishga kirishdilar. Ilovani to'ldirib, nashr etgandan so'ng uni millionlab foydalanuvchilar darhol yuklab olishdilar. Uchinchidan, kafolatli ish. Biz raqamli texnologiyalar asrida yashayapmiz va texnologiyalarning o'sishi to'xtamayapti. Aslida elektron qurilmalardan foydalanish yildan yilga o'sib bormoqda va shuning uchun kompyuter dasturiy ta'minot sohasida ishlarda hech qanday kamchilik bo'lmaydi deb ishonishingiz mumkin. Faqat o'sish. Mehnat statistikasi byurosining ma'lumotlariga ko'ra, 2014-2024 yillarga mo'ljallangan prognoz 17% ni tashkil qiladi. Bu boshqa kasblar uchun ish o'rinlarining o'sish sur'atlaridan deyarli 2 barobar ko'pdir. Xo'sh, bu siz uchun nimani anglatadi? Agar siz ushbu kasb ustida ishlasangiz, ish topishingizni kafolatlash va bundan ham muhimi, uni uzoq vaqt ushlab turish imkoniga ega bo'lishingiz mumkin. 4-dan, maosh. Hayotda siz xohlagan hamma narsaga ega bo'lishingiz mumkin, agar siz boshqa odamlarga xohlagan narsalarni olishga yetarli yordam bersangiz. Bu so'zlar mashhur adib Ziglar qalamiga mansubdir. Kompyuter dasturchisining o'rtacha ish haqi soatiga 47 dollarni tashkil etadi. Bu yiliga 97 ming dollarni tashkil etadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'rtacha ko'rsatkichlar bo'yicha, agar u soatiga 47 dollarni tashkil etsa,
sizda shuncha ko'p pul ishlash imkoniyati bo'ladi. Siz boshqa odamlarning muammolarini hal qilib, ularga orzularini amalga oshirishga yordam berganda pul topasiz. Bu ishning ta'rifi bo'yicha samarali narsa. O'z biznesini boshlagan tadbirkor shunchaki boshqalarga o'z maqsadlariga erishishda yordam berishga harakat qilmoqda va o'z navbatida ular tadbirkorga moliyaviy erkinlik maqsadlariga erishishda yordam beradi. Kompyuter dasturlash muammoni hal qilishning mavjud sabablarining asosiy yo'llaridan bo'lganligi sababli siz ko'p odamlar uchun juda qadrli hisoblanasiz.